Assalomu alaykum akalar, ukalar. Mana biz Qirg'izistonga uzum olib keldik. Bu yerda uzum ketmonimiz bor, manikyur bor, rizamat, avatarlarimiz 1 yosh yoshi. O'zgindamiz. Kimga qana ko'chatlar zaril bo'lsa, Nurbek akamga aloqaga chiqaverasizlar. Nurbek akam pastda nomerlar, Nurbek akam nomerini qoldiramiz. Avatarlarimiz bor, mana rizamat uzumlarimizni yaqinroqdan ko'rsatib qo'ying. Rizamatlarimiz bor, sortiga xudo xolasa javob beramiz. Manikyur bor. Ketmon uzumimiz bor mana. O'zbekistonda eng lider uzumlar, eng birinchi sort uzumlari. Avatarlarimiz bor mana, eng gilamli mana. Avatarimiz 500 bosh bor hozir mana shu yerda, 500 dona. Kimga qancha zaril bo'lsa, kimga qancha ko'p zaril bo'lsa yetkazib beraveramiz uzum ko'chatlarini. Sortiga xudo xolasa inshaalloh javob beramiz. Sort ishonarli, asosiysi. Nurbek akam bilan billamiz. Жакшы консультация берип, эгилиштерин кандай эгилет, канча метрден эгилет, өзүң Xudo xohlasa har bir odamga Xudo xohlasa ma'lumot kelgan berasiz. Ko'chat olgan odamga hamma ma'lumotni beramiz. Qanaqa nima bilan ekishini, qanaqa qilib ekishini, qancha chuqurlik ekishini, qancha suv, qachon suv quyadi, hamma ma'lumotni beramiz. Ko'chat olgani kelaveringlar, ma'lumotni biz beraveramiz. Sog' bo'lasizlar.